Assalomu alaykum. Bu videoda qisqacha bir ajoyib mashina haqida aytib o'taman. Ya'ni Rossiyada eng ko'p tuning qilinadigan mashina avtovazdi, ya'ni Lada'ni mashinasi yetarlicha eski va yetarlicha shunga qaramasdan mashhur mashina. Bugun VAZ 21-12 haqida qisqacha o'zim bilgan ma'lumotlarni aytib o'taman. 21-12, 21-10 agar xabarlaring bo'lsa, bu umuman olganda Priora hech qanaqangi tashqi ko'rinishini olmaganda, bu Prioraning xuddi o'zi bu o'sha bulardan keyin, ya'ni Priora o'ylab topilgan. Xuddi agar oddiy qilib tushuntirganda, buni 21-12 bilan Priora'ning farqi, Nexia 1 bilan Nexia 2 ning farqidaqa, mashinaning asosi o'sha qolgan. Demak, bu mashina aynan bu mashina haqida aytadigan bo'lsam, 21-12 1998-yildan boshlab ishlab chiqarilgan, 2009-yilgacha. Mana bu 21-10, ya'ni xuddi shu mashinaning sedani 1995-yildan ishlab chiqarilgan, ya'ni sedandan 3 yil o'tib, ya'ni 21-12 ishlab chiqarilgan, 2007-yildan 2009-yilgacha adashmasam, o'sha 2 eshikli kupe o'sha mashina ham ishlab chiqarilgan. Demak, aynan bu mashina haqida ham aytib o'tishim kerak. Bu mashina ko'rinishidan o'sha svejiy yaxshi holatdagi o'xshashi mumkin, lekin bu mashinani bunaqa bu holatga keltirguncha ancha mehnat qildim. Qisqa qilib aytganda, mashinani kirishga bagajnik bilan tomidan tashqari hamma yo'lni kraska qilganman. Ya'ni mashinani 1 yil oldin olganimda, shunchaki sotib olganimda, mashina juda ham yomon holatda edi. Demak, birinchi kapotni ichidan ko'rsatishdan boshlayman. Do'stlar, aytib o'tishim kerak, bu mashina uzun vaqtda taxminan Nexia bilan buni narxi bir xil bo'lgan, ya'ni umuman kategoriyasi Nexia bilan bemalol solishtirish mumkin. Lekin boshda aytib o'tishim kerak, O'zbekistonda Nexia minganman. Bu mashina Nexiadan ancha orqada ko'p tomonlari, lekin ba'zi joylari meni juda ham hayron qoldirdi. Shunchalik qulayliklar, ya'ni avtovazdan bunaqangi qulaylik kutish qiyin, chunki bundagi bor ba'zi bir qulayliklar hozirgi chiqayotgan Grantada yo'q. Buni ham u menga javob topish qiyin bu savolga ham. Nimaga buna qilingan? Ya'ni mana dvigatel umuman olganda motor ichida bu yerda aytadigan narsaning o'zi yo'q. Bu yerda 124-chi dvigatel turibdi. 89 ta ot kuchi, 16 ta klapanli dvigatel, o'sha eski 08larda dvigatelni, ya'ni mukammallashtirilgani. Konditsioner gidravlika bitta yo'q, lekin gidravlika bilan komplektatsiyalar chiqqan 21-12 da. Demak, yana bir narsa do'stlar, mana amortizatorlar ko'rishlaring mumkin. Kapotda bu amortizatorlar komplektatsiyaga qaramasdan qo'yilgan ekan, o'sha 21-12, 21-10 da, ya'ni hozirgi oddiy Vestani oladigan bo'lsa ham faqat o'sha qimmat, ya'ni дополнительный плата bilan faqat amortizator qo'ydirishlari mumkin, lekin o'sha 2006-chi, 2005 eski o'sha paytlarda har bitta mashinaga bu amortizatorlar xuddi shtatniydaqa qo'yilgan. Demak, umuman olganda kapot ichida shu, lekin 124-chi dvigatel ham umuman yetarlicha mashhur, ya'ni sifatli Lada'ni, aynan Lada'ni dvigatellarining ichida sifatli dvigatel hisoblanadi. Faralar, ya'ni stiklo, shishali, plastmassa bas. Bilmadim, bu plusmi, minusmi, lekin aniq plusi bu sarg'aymaydi, o'sha qoladi, chunki 2006-yil ko'rishlari mumkin, xuddi hech qanaqangi, ya'ni o'zgarish bo'lmagan. Lekin toshda esa bu albatta yoki yorug' tushadi yoki sinadi. Umuman olganda oldida aytadigan narsaning o'zi yo'q. Umuman oldini ko'radigan bo'lsak, o'sha boshqacha ishlangan, boshqa asosiy, ya'ni
noodatiy, ya'ni hozirgi mashinalarni ko'radigan bo'lsangiz, zarzora mana bu yerda ketgan. Bunda ko'rishlaring mumkin, agar oldidan qaraydigan bo'lsangiz, u men oldi, ya'ni bitta butun turadi, kapot ham shuning uchun ham juda ham katta. Yerga suv sepadigan aynan zozadigan suv sepadigan kapotda bas, juda ko'p mashinalarga o'xshab, hozirgi adashmasam Lacetti'dan, Nexia'dan, umuman hamma mashinada bizda ham kapotda. Hozirgi zamonaviy mashinalarni ko'radigan bo'lsangiz, aynan mana shu yerda joylashgan. Adashmasam 2018 yoki 2019 yildan Granta deya xuddi shu yerga qo'yishni boshlashdi, ya'ni kapotda bas. Kapotda bo'lishini minus tomonlari juda ham ko'p, chunki bu sepilgan suv kapotda doim qoladi va dog' bo'lib qoladi. O'sha sepilganda qolgan suv umuman, ya'ni kapotda o'sha ikkita suv separ turishi meni fikrimcha haqiqatan ham xunuk, chunki hozirgi zamonaviy mashinalar umuman bu narsani qo'yishmaydi. Demak, mana shu plus o'sha avtovaz 2006-chi, ya'ni 2000-chi yillarda, ya'ni bu nimani qilgani, lekin avtovazni qovun tushirgan tomoni Priorada o'zi yana kapot o'rnatishni boshlangan, boshlashgan qanaqadir tushunarsiz holat. Mashina orqa qismini ko'radigan bo'lsak, haqiqatan ham mening fikrimcha o'sha aynan 2110, 2112 mana shularni oldi va orqa qismi haqiqatan ham o'sha noodatiy chiqqan. Bu haqida o'zlaringiz fikrlaringizni yozib qoldiringlar, men uchun ham juda ham qiziq. Orqada ko'radigan bo'lsangiz, eng asosiy ko'zga tashlanadigan bu spoiler. Bu o'sha eng oxirgi qo'yilgan zavodskiy spoilerlardan. Bundan oldingi spoiler hal boshqacharoq bo'lgan, ya'ni u bu bundan ko'ra ancha ko'rimsiz. Orqasida tabiiyki yozuv 2112, albatta 1.6 litr dvigatel tabiiyomi va 16 klapanli, ya'ni nimaga? Chunki aynan 2006 yillarda 1.6 dvigatel, bu aynan bunda turgan o'sha 120 motor dvigatel, ya'ni yangi chiqqan dvigatel bo'lgan. Bungacha bo'lgan dvigatel 1.5 obyomgacha bo'lgan, shuning uchun ham 1.6 litr aynan qo'yishgan. Demak, umuman olganda orqa qismni ko'radigan bo'lsangiz, mana bu o'rtadagi qizil bu fanarambas, o'sha katafotambas, nur qaytaradi. Umuman bu shunchaki, ya'ni ko'rinish uchun qo'yilgan narsa. Demak, kirishka bagajnikni ko'radigan bo'lsangiz, yetarlicha katta. Kirishka bagajnik obyomi 400 litr, ya'ni 2110, ya'ni sedanidan adashmasam 50 litrga kichkina, ya'ni odamlar aytishlariga qaraganda mishmishlarga mashinani, ya'ni 2110 dan, ya'ni sedanidan bu hechvik ozgina kaltaroq ekan. Aynan buni hisobiga bagajni kichkinalashgan, lekin plus boshqarilishi ancha, ya'ni yaxshiroq ekan boshqarish. Buni o'sha mashinani kaltalashganini hisobiga, buni rostmi yolg'onmi to'g'risi o'zim hali aniqlaganim yo'q. 400 litr bagaj, umuman olganda bagaj haqiqatan ham kichkina, lekin umuman zinani yotib turib kattaroq narsani tiqish hisobiga qulayligi haqiqatan ham bor. Bitta balon razmeri 14 dyumli. Ko'rgan bo'lsangiz 175 ga 65. Men bilishimga qaraganda, ya'ni odamlar ichiga qaraganda betga hech qanaqangi peridilkasiz 15 55 ga 195 balon tushar ekan. Lekin undan kattasiga уже o'sha qatlargadir tepib olishi mumkin. Lekin 19 dyum qo'yganlar bor yoki 20 qo'yganlar bor, lekin bularni hammasiga уже o'sha qatnidir o'zgartirishga to'g'ri keladi. Umuman yon tomonini qaraydigan bo'lsak, mashina o'ziga xos, ya'ni ko'rinishga ega. Mana bu ruchkalar ko'rishlaringiz mumkin, yaltiroq. O'zida zavodskiy bu bokovoy zerkala ham zavodskiy yaltiroq bo'lmaydi, ya'ni matriy svetda bo'ladi, plazmasi svetda. Men bularni o'sha yaltiroqqa o'zim sepdim. Umuman olganda yon tomonidan shu. Hozir mashinaning ichini kengligini ko'rsataman, lekin ishonch bilan ayta olaman, bu mashina Nexia'dan ancha keng, ya'ni salonning kengligi Nexia'dan anchagina katta. Mening bo'yim 1
83 santimetr. I mana ko'rishlaring mumkin. Hozir zina pachti eng orqada, ya'ni oldi tomonda joy juda ham katta. I shunga qaramasdan bemalol oyog'ini joylashyapti va u men qisilganim yo'q. Ya'ni zinani yana oldiga jildirish mumkin. Bu mo'yanda ichida joy juda ham ko'p. Va yana oldi tomonlari eng qizig'i bu hozir boshlanadi. O'sha ba'zi bir joylari hayron qoldirgan. Shularni aytib o'taman. Mana aytib o'tadigan bo'lsam, obivka, bu to'g'risida ham aytib o'tishim kerak, chunki bu material qandaydir bu plastmassa ba'z, o'zlar qo'llarni ushlab ko'rsalaring ham, ya'ni bu balki ko'rinish tomonidan xunliroq bo'lishi mumkin, lekin shaxsan men uchun hozirga qo'yilayotgan o'sha grantaga yoki vestaniki yanada yumshoqroq menimcha, lekin grantaga qo'yilayotgan o'sha qattiq plastmassadan mana bu 100 marta yaxshi. Bu mening shaxsiy fikrim, o'zlaringning fikrlaringizni yozib qoldiringlar, chunki mana bu qo'l tegganda ham ancha yoqimli bu material, qanaqadir bu material ham bas bilmadim nimaligini, lekin bu o'sha arzon qattiq, ya'ni hidi chiqadigan plastmassa bas. Umuman olganda salonda yana juda ham qulay qilingan narsa bu ya'ni predvahanitlarni joyi, mana ko'rishlaring mumkin, ochdim. Juda ham qulay, juda ham qulay. Agar bilsalaring, Nexia'da mana shu joyda joylashgan taxminan, lekin uni o'sha kirishkasi bor, qopqog'i plastmassadan. Uni o'sha aynan bu kirishka juda ham ko'p Nexia'larda tezda sinib qoladi yoki osilib yotadi yoki umuman qo'yishmaydi. A bunda juda ham qulay, mana knopka bor, bossangiz ochildi, alishtirdingiz, yana yopib qo'ydingiz, bo'ldi. Mana shu joyiga haqiqatan ham qoyil qoldim. Haqiqatan o'ylab topishgan. Adashmasam Priorada bu narsa umuman keyin qilinmagan. Salon umuman hayron qoldiradigan narsani o'zi yo'q. Mana magnitola, bu o'sha shtatni magnitola bas. To'g'risi shtatni qanaqa chiqqanini bilmadim. Soat o'sha pechkalarni boshqarish uchun va pechkaning направлениясы faqat 3 tomonga xolos, ya'ni labuga, oyoq va o'sha bet tepa tomonga. Mana bu bartavoy kompyuter haqida aytib o'tishim kerak. Juda ham qiziqarli narsa ekan. Aynan o'sha 2006-yillarda ishlab chiqarilganini hisobga olsak, mashinani haqiqatan ham yetarlicha qiziqarli narsa. Bu yerda juda ham ko'p narsalar ko'rsatar ekan. Masalan, mana bu lampochkani kuysa qaysi lampochka, ya'ni datchik ko'rsatadi yoki kalotkalarni tugashki alishtirishganda, ya'ni kalotkalar tugayotganda ko'rsatishi bor. Umuman olganda o'sha ba'zi bir Nexia'da yo'q narsalar bor ekan. Demak, yana bir qiziqarli salondagi qulayligi bu remand regulirovka bo'lishi, ya'ni bemalol past, balandga ko'tarishlaring mumkin. Yana bir foydali narsa, zamokda svet joylashgan, ya'ni qorong'ida mashinaga o'tirilganda juda ham qulay, ya'ni svet yoritib turadi, bemalol topish oson bo'ladi zamokni. Masalan, o'sha ko'rishlaring mumkin, ko'k svet eshik ochilgandan keyin adashmasam taxminan bir 10-15 sekund yonib turib, keyin o'zi o'chadi. Mashinadagi yana bir qulayligi mana bu paneldagi, ya'ni tabloda o'sha pasaytirib nurini o'sha yorqiroq qilish mumkin. Mana bir qulayligi rulni regulirovkasi, ya'ni o'sha rulni tay qismida rычаг bor. Uni tushiradigan bo'lsa, rul faqatgina o'sha tepaga yoki pastga jiladi, ya'ni oldi orqagasi yo'q, faqatgina tepaga, pastga. Umuman video mana shulardan iborat, ya'ni mana shu bu mashinada 10 000 km bosib o'tgan bo'lsam, aytishim mumkin, Nexia haqiqatan juda ham ko'p jihatdan yaxshiroq. Lekin bu mashinada ham o'ziga xos xususiyatlari bor ekan. Ya'ni bu mashina men o'ylagancha yomon bosagan, yetarlicha o'sha o'ziga yarasha mashina. Lekin hozirgi avtovazda eng omadli mashinalardan hisoblanadi bu mashina. Hozir ko'pchilik aytgan Vestadan keyin, nimaga? Chunki Vesta haqiqatan ham ancha omadli mashina bo'lib chiqdi. Ya'ni sotilish bo'yicha hozir Rossiyada juda ham ko'p rekordlar o'rnatyapti, ya'ni birinchi o'ringa chiqyapti. Ya'ni inomarkalarda orasida. Lekin meni fikrimcha bu mashina Vestadan ham zo'r bo'lgan o'sha o'z vaqtda, ya'ni hozirgi Vesta yoki X-Ray'da juda ham ko'p qissani bu Renault va Nissan, ya'ni
ular qo'shishgan, lekin bunda avtovazda hech kim bo'lmagan, faqat avtovaz, ya'ni bu mashinani, ya'ni boshda oxirgacha qurishgan. Shuning uchun ham bu mashinani aynan avtovaz uchun eng avtovazni eng zo'r mashinasi deb, ya'ni mani shaxsiy fikrim shunaqa.